Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana ko'pchilik obunachilarimiz aka shu rayonda sotiladigan uylar yo'qmi deb so'rashadi. Bugun bir ikkitami uchta uyni sotiladigan uylarni ro'yxatini va qayerda joylashganlarini ko'rsatamiz. O'rtoqlar, birinchi uyimiz bu Yangi Ro'zg'orda joylashgan mana. Yangi Ro'zg'orda, xo'p, qayerda deb qiziqayotganlarga mana bu chap tomonimda meni to'g'rida mana katta bino yangi qurilayotgan Eurostroy. Bunu orqasida lagerga ketadi. Xullas mana bu kanal, mana bu tomondagi kanal. Qorasuv daryosi, nari tomonda metan zapravka bor, keyin davr to'yxonasi mana shu tomonda mana o'rtada. Bu tomonda, bu yon tomonda Nurobod, ya'ni 3-chi mahallasi mana yerlari, dalalari. Mana shu ko'chada, ya'ni bu Tursunali Hasanov mana do'stlik ekan. Oldin bu Tursunali Hasanovidan buyami? Oldin Tursunali Hasanov edi, keyin buni bo'lib tashlashdi, xullas. Bu tomonda ko'rganlar bo'lsa, kimni endi tanidiganlar ketadi mana Yangi Ro'zg'orga qarab. Bunday borib chapga burilib, sentrga ketadi Yangi Ro'zg'orda. Mana shu uy sotlar ekan. Hozir kirib hovlini aylanamiz. Aka bilan o'zi bilan uyni narxlarini va sharoitlarini tanishamiz. Kiryapmiz. Hozir birinchi hovli bilan bir aylanib tanishsak. Tog'a, assalomu alaykum. Mana agoratlar hammasi kasb bo'lgan, ekilgan. Vodopovod bor, motor bor, suv, kachalka, hammasi. Suvdan hech qanday nima yo'q, shikoyat yo'q. Tog' berdi necha xona uy? 5 xona. Berdi 5 xona uy, ha? Hammasi 5 xona. 5 xona uy. Mana u supa o'tiradigan xona. Bu so'risi. So'risi. Nariga ham bitta xona bor, narigi tomonda ham. Ha, xona uy ham. Hammom, baniya, hammom, hamma narsalar bor. Xona. Banya tandır, xona bor. Çoklar bor. Yaqin mol xona. Bu agrotda o'zi necha sotiq mana bu tomorqani? Tomorqa shu uy puylar bilan 10 sotiq. Uy puylar bilan hammasi 10 sotiq. 10 sotiq. 10 sotiq. Shundan hammasi kadastri bor. Dokumenti tek balovman. To'g'ri, buning narxini qancha deyapsiz? Narxi 28 deyapman. 28 ming ko'kidan, ha, 28 ming dollar deyapsiz. Variantga ham o'ynaysiz. Variantga ham, ha. O'rtoqlar, mana akani telefon raqamlarini qo'yamiz hozir ekranlaringizga. Akani o'ziga telefon qilib, kimda qanday savollar bo'lsa, hammasini o'zi bilan gaplashishlaringiz mumkin. O'rtoqlar, ikkinchi sotiladigan uyimiz bu yangi kuchda joylashgan. Ya'ni adresini hozir ko'rsataman. Mana shu uy ko'rib turganlaringiz uy sotiladi bu ham. Uy joy hovlisi bilan. Xo'p, qiziqqanlarga manzil qayerda deydiganlarga manzil o'rtoqlar qaranglar yaxshilab. Mana meni orqamda mana bu yangi kuch balnitsasi mana. Yangi kuch balnitsasi. Bu tomonda mana bu poyiz. Ho, onaga yangi kuch prezdi. Mana yo'ng'i onaga. O, ana shu yerdan. To'g'rida uzun vokzali. Xo'p, mashin mana yergacha keladi. Va mana shu yergacha agar xohlasalaringiz korotki yo'l bunday kelib, piyoda kelsa bo'ladi bu yoqa. Agar mashinada kelaman desalaringiz, qishloq xo'jalik kollejining orqasidan yo'l bor. Ana shu tomondan kirib keladi mana bu yerda. Mana shu yergacha mashin keladi. Kirib sharoitlarini o'rganamiz, narx-navolar bilan hozir tanishamiz. O'rtoqlar, mana ichiga kirib oldik, mana darvozasi. Bu uyda juda kam yashalgan. Uyni qurgandan keyin shu yashagan bo'lsa 1 yil yo yarim yil yashaganlar. Hovlini hozir aylanamiz. Agrotlari yangi, mana ekilgan daraxtlar, bog'lar. Uzumlar mana endi ekilgan. Mana bu yo'l ko'rinishi. Bu yerda hali bu tomonda mana planlari bo'yicha
Ko'p narsalar qurilishi kerak edi. Endi срочно sotishlariga to'g'ri kelyapti. Sotib ketmoqchilar ekan. O'rtoqlar, bu uyni ichida 5 ta xona, bir tane narigi tomonda hammom, o'rtada koridor bor. Xullas, bitta 2 ta xonasi remont qilingan, ya'ni kuxni va bitta xona adda vremenka xonalari. Qolgan joylarga materiallari olingan, qurilish materiallari hammasi ichida ekan. Remont qilishga endi mana bu yil qiladimi remonti, endi sotishga to'g'ri kelyapti. Xo'p, narxiga kelsak 32 ming dollar deyaptilar kukidan. Kelishamiz ekan deyaptilar. Ya'ni variantga ham o'ynashlari mumkin. Xullas, O'zbekistonda yurganlarga o'zbekcha nomer, mana borib ekranlaringizda Rossiyada yurganda ana aka bu yerda akamizni nomerlari Rossiyada, mana rossiyski nomer. Rossiyada ham telefon qilishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Qanday savollar bo'lsa, hammasini telefon orqali bemalol qilib gaplashishlaringiz mumkin. Narxlarini ham o'zlaringiz kelishasizlar. Gazi bormi, yo'qmi deydiganlarga mana aka gaz turba. Mana shunday gazni shuna o'tkazsalaringiz bo'ladi mana bu uyga. Sveti ana uni stolbadan kelgan svet endi. Svet problema emas, mana gaz deydiganlarga mana turba gaz to'la. O'tkazish uchun borib bitta ariza tashlanadi. Aytibman, yangi qurilgan oila, yangi qurilgan ko'chib kelingan bu yoqqa. Ariza tashab bemalol gazni o'tkazsa bo'ladi. Suv uyda kachalka ham o'rnatilgan, motorlari ham bor mana bu yerda. Hozir yaqinda artizan suvni qo'yib yuboradi mana bu ariqdan. Mana shu yerdan bemalol suv agrotga o'tib sug'oraveradi. Agroti ham zo'r ekan lekin. Sutug'ini aytmapiz o'rtoqlar, 8 sutug' yer. Hop, shu turgan joylar bilan dokumentlari ham hammasi.